O'zingizni taroziga soling, taroziga torting. Alloh tomonidan tortilmay turib. Yoki tarozida qiyomatda tortilmay turib. Vazinu hada zamir anfusakumga qaytadi. Ya'ni o'zingizni torting. Bu yerda amalni torting demayaptilar. O'zingizni torting deyaptilar. O'zingizni vazningizni torting. Parhez qilayotgan odamlar ozish uchun, semirish uchun har kun taroziga chiqib o'zini tortadi. Necha kilo, necha gram qo'shildi deb. Bu yerdagi tortish ma'naviy vazn. Qancha bugun qancha amal qildim? Kechagidan ko'ra yaxshimi, yomonmi? İki günü teng bo'lgan odam yutqazgandir deganlar Rasul akram alayhissalom. Aldangandir. Har kuni o'sish kerak. İkinci günü kechagidan yomon emas. Teng bo'lsa ham yutqazgan bo'lamiz. Bugungi amalimiz kechagi bilan bir xil bo'lsa, yutqazishdamiz. Har kuni o'sib borish kerak. O'shuning uchun vazningizni taroziga torting. Odamlar shu suratini chiroyli qilaman, qonini kirgizaman, kiloimni yengillataman deb palon pulga necha ming dollarga operatsiya qildiryapti oshqozon. Keyin yaxshi ko'rgan ovqatlarini tark qilib yuribdi. Oylar parhez qilyapti, sog'liqni saqlash uchun. Yoki suratni chiroyli qilish uchun. Suratini chiroyli qilish uchun necha ming dollar sarflaydi. U tig'ga tushib qancha azob chekadi. Narxoz olib boshqa qilib sog'ligini boshqa tomondan yutqazishga ham rozi bo'ladi. Nimaga? Shu figurani chiqarish uchun xolos. Xolos shu xolos. İnsanın insanlığını belgilab beradigan me'yor emas o'zasini. Lekin shu suratni saqlash uchun shuncha qilinadi. Qancha azob, qancha pul, qancha mashaqqatga rozi. Palon narsani yemaysan, non yemaysan deydi. Oylab non yemaydi. Nimaga? O'sha go'shini ko'payib ketmasligini ta'minlash uchun. Qarang, figurani saqlash uchun. Inson suratga naqadar e'tibor qiladi, qarang. Holbuki Alloh taologa uning umuman ahamiyati yo'q. Uni chiroyli ko'rganlar ham pul bermaydi unga. Yoki ta'sir mana figura chiqib qolib to'rroqqa o'ting teparoqqa demaydi. Hech yo'q. Shunchaki odamlarga yoqimli ko'rinadi xolos. Yoqtirganlar unga bir chiroyli bo'lib qolibsiz-a, ozib qolibsiz-a, mana endi chiroyli bo'lib qolibsiz degan gapini o'ziga shuncha mashaqqatga rozidi. Yoki demasa ham shunday o'ylashiga ham shu mashaqqat hammasiga rozi. Insonni ko'ryapsizmi o'zini suratiga naqadar e'tibor qilyapti. Holbuki bu surat unga insonlik kamolotini bermaydi. O'shan bilan kechagidan ko'ra afzalroq inson bo'lolmaydi. O'sha 6 oy ozishi bilan ajal kelsa, figurani ko'tarib ketadi. Qabrga kirganda ertasidan boshlab chiriydi u tana. Qurt kiyim bo'ladi o'sha figura. Ammo unga oxiratda abadiy saodat beradigan, abadiy vazn beradigan amal bilan ishi yo'q. Seni axloqingni tarbiyalab qo'yaman, 3000 dollar berding beramikin? Yo, men o'zi yaxshi odamman deydi. Senda kibr bor, shu kibringni tozalash uchun palonchiga 3000 dollar ber va bir oy aytgan narsasini qilasan, yema deganini yemaysan, aytgan paytda uxlaysan, aytgan paytda turasan desa, qilmayman deydi. Qilmaydi uni. Unamaydi unga. Fahmni qosirligini ko'ryapsizmi? Holbuki uni inson bo'ladigan sifati o'sha qalbiy sifatlari edi uni. Mana hozir ta'lim olyapti, birov kelib Qur'on o'qiyapti. U ham ruhiy tarbiya, axloqiy tarbiya, Qur'on tarbiyalaydi inson. O'sha tarbiyasiga palon pul ketadi desin, baxillik qiladi. Ammo devoringizni oqlashga 5000 ketadi desa, 5000 beraveradi. Devor u. Mana bu mezonlarni buzilgani, insonlar moddiy hayotga bog'lanib, oxiratni unutgani, tanaga sig'inib, Allohga sig'inmay qolganlarini belgisi. Surat parastiyas xalq. Beyimtiyozi ma'ni deganlar Hazreti Bedir. Odamlar suratparast bo'lib ketganlaridan ma'naviyatni farqiga bormay qo'yishdi. Ma'naviy sifatlarni farqiga bormay qo'yishdi. Uni ustiga insonlarda shu moyillik bor, media buni yana ham kuchaytiradi bizga. Bu vazirlarning birortasi e'tibor yo'q. Qani deb biz o'zimizni o'sha semirayotgan, ozayotgan odam o'zini taroziga tortgandaqa har kuni o'zimizni taroziga tortsak. Allohning tarozisida lekin o'zingiz tarozida emas. Vazinuha taroziga torting o'zingizni nafsingizni deganda o'zingizni taroziz bilan o'lchamang, o'zingizni toshingizni qo'ymang. O'zingizga o'zingiz farishta ko'rinaverasiz. Bu yerdagi vazn qobla antuzanu siz vazninga tortilmay turib o'zingizni torting deyapti.
O siz gelecekte tartıladığın vazın kaysı vazın? O bana 1000 gramdan ibaret vazınmez. O suratını meyarlardan ibaret bugün güzellik surati güzellik meyarlardan ibaret tarazımız o. Yani ki mal dünya bilen ölçen ediyen, abro bilen ölçen ediyen tarazımız. O Allah'ın tarazı. Allah ne bilen ölçüydü. فَاَمَّا مَنْ ثَقُولَتْ مَوَازِينُهُ وَاَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ degende ne etken? Kaysi tarazı ne etken? Allah Ta'ala bendeni Allah'ın huzurudaki vezni ne bilen? اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى سُوَارِكُمْ وَاَمْوَالِكُمْ وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَاَمَالِكُمْ Allah senin sureti ileride mal dünyayızıya taşkı görünüşüzüye karamaydı. Belki amelizye ve kalbizye karaydı. Demek Allah'ın tarazısı bile tartışmamız gerekiyor özümüzde her gün. Allah'ın tarazısında bir gün veznimizi aştı mı? Ya aşmadı mı? Onun için Allah'ın tarazısını biliş gerek. Çünkü ayetler ki وَزِينُوهَا قَبْلَا اَنْ تُوزَنُوا Kaçan tartılamız? Canımız çıkışı bile. O kaçan çıkadı bilmiyemiz. Haz çıkışı mümkün. Kefalet yok. 50 yıldan ki canımız alınadı. Onun geçe biz hala gence özümüzü torlu alışımız mümkün. Ona kadar kefalet yok.